Assalomu alaykum, hurmatli pensionerlar, ularning farzandlari va yaqinlari. Bugungi ma'lumot juda muhim. Chunki u pensiya olayotgan har bir oilaning cho'ntagiga bevosita ta'sir qiladi. Ko'pchilik pensiya indeksatsiya qilindi. Pul qaytariladi. Hamma pensionerga qo'shimcha tushadi degan gaplarni eshitib kutyapti. Lekin amalda kimdir ko'proq oladi, kimdir umuman sezmaydi. Kimdir esa oldingi oylar uchun qayta hisob-kitob talab qilishga haqli bo'lishi mumkin. Eng og'riqli joyi shuki, ayrimlar o'ziga tegishli pulni bilmagani uchun so'ramaydi, so'ramagani uchun esa ola olmaydi. Men bugun sizga oddiy, tushunarli tilda pensiya indeksatsiyasi aslida nima? Qayerda odamlar chalg'iyapti? Kimlar pul qaytarib olishi mumkin? Kimlar xavotir olmasligi kerak? Qaysi hujjatlarni tekshirtirish zarurligini batafsil tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki oxirida men pensioner yoki uning farzandi bugunoq qilishi kerak bo'lgan aniq qadamlarni aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumot kechikib eshitilsa, odam o'z haqidan ayrilib qolishi mumkin. Avvalo eng katta savolga javob beraman. Pensiya indeksatsiyasi nima? Juda oddiy aytganda, indeksatsiya bu narxlar o'sishi inflyatsiya. Yashash xarajatlari ko'payishi sababli pensiya miqdorini ma'lum foizga oshirish jarayoni. Ya'ni davlat pensionerlarning daromadi butunlay qadrsizlanib ketmasin deb pensiyalarni qayta ko'rib chiqadi. Lekin mana shu yerda ko'pchilik aldanadi yoki chalg'iydi. Indeksatsiya degani hamma pensionerning puli bir xil miqdorda oshadi degani emas. Indeksatsiya degani har bir pensionerga alohida katta kompensatsiya to'lanadi degani ham emas. Oldin qanday edi? Ko'pchilik pensiya tayinlanganda bir marta hisob-kitob qilinadi. Keyin shunchaki har oy tushib turadi deb o'ylardi. Pensionerlar ko'p hollarda ish staji, ish haqi arxiv ma'lumotlari, imtiyozli davrlar, bolani parvarish qilish davri, harbiy xizmat, zararli mehnat sharoitlari, nogironlik guruhi kabi omillar to'liq kiritilganmi yoki yo'qmi? Buni tekshirmasdi. Sababi oddiy, odamlar davlat o'zi biladi. Pensiya jamg'armasi o'zi hisoblaydi. Men borib so'rasam ham foydasi yo'q deb o'ylardi. Hozir nima o'zgardi? Hozir ma'lumotlar ko'proq elektronlashdi. Pensiya hisob-kitoblarini qayta tekshirish imkoniyati oshdi. Arxivlardan ma'lumot topish osonlashdi. Shu bilan birga indeksatsiya haqidagi xabarlar ko'paydi. Natijada ko'p odamlar mening pensiyam ham qayta hisoblanishi kerakmi? Menga o'tgan oylar uchun farq to'lanadimi? Men kam olib kelgan bo'lsam, pulimni qaytarib berishadimi deb so'ray boshladi. Men shu yerda juda muhim narsani aytaman. Agar sizga pensiya noto'g'ri kam hisoblangan bo'lsa, ayrim holatlarda qayta hisob-kitob qilinib, farq puli to'lab berilishi mumkin. Lekin bu avtomatik ravishda hammaga pul tarqatiladi degani emas. Asosiy masala shunda, sizning pensiyangiz qaysi sabab bilan kam chiqqan? Indeksatsiya hisobga olinmaganmi? Ish staji to'liq kiritilmaganmi? Imtiyozli huquqingiz e'tibordan chetda qolganmi? Mana shular aniqlansa, pul masalasi ham ochiladi. Endi kimlar e'tiborli bo'lishi kerakligini birma-bir tushuntiraman. Birinchi guruh pensiyaga chiqqanida ish staji to'liq hisobga olinmagan pensionerlar. Masalan, bir opa 30 yil ishlagan. Lekin hujjatda faqat 24 yil staj ko'rsatilgan bo'lishi mumkin. Nega? Chunki eski korxona yopilgan, mehnat daftarchasida muhrni aniq, arxivdan ma'lumot olinmagan, ayrim yillar tasdiqlanmagan deb qolib ketgan. Natijada pensiya pastroq tayinlangan. Agar keyin o'sha 6 yil staj arxiv hujjati bilan tasdiqlansa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Bu yerda pensioner men 6 yil ishlaganman, hamma biladi deb og'zaki aytish yetmaydi. Hujjat kerak. Misol keltiraman. Pensioner erkak 1990 yildan 1998 yilgacha zavodda ishlagan, zavod keyin yopilgan. Pensiya tayinlanganda arxiv ma'lumoti topilmagani uchun 8 yil stajga kiritilmagan. Pensiyasi 1 million 200 ming so'm atrofida chiqqan. Keyin farzandi viloyat arxiviga murojaat qilib, ishga qabul qilish buyrug'i, ishdan bo'shatish buyrug'i va ish haqi qaydnomalaridan ma'lumot olgan. Shu hujjatlar pensiya jamg'armasiga topshirilgach, pensiya qayta ko'rib chiqilgan. Agar natijada pensiya 1 million 400 ming so'm bo'lishi kerakligi aniqlansa, har oy 2 ming so'm farq bor degani. Agar bu farq bir necha oy yoki qonunda belgilangan davr uchun qayta to'lanadigan bo'lsa, pensioner sezilarli pul olishi mumkin. Mana pul qaytarilmoqda degan gaplarning bir qismi shundan kelib chiqadi. Ikkinchi guruh ish haqi ma'lumotlari noto'g'ri yoki to'liq olinmaganlar. Pensiya miqdoriga faqat staj emas. Ayrim holatlarda avvalgi ish haqi ham ta'sir qiladi. Odam yuqori maoshli lavozimda ishlagan.
lekin pensiya hisobida pastroq ma'lumot kiritilgan bo'lishi mumkin. Masalan, bir kishi 2000 yillarda bo'lim boshlig'i bo'lgan. Ustama va mukofotlar olgan. Lekin hisobga faqat asosiy maosh kiritilgan. Qo'shimcha to'lovlar esa inobatga olinmagan bo'lishi mumkin. Bu holatda ham hujjatlar asosida qayta tekshirish zarur. 3-guruh nogironlik pensiyasi, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki imtiyozli pensiya oluvchilar. Bu yerda juda ko'p nozik joy bor. Masalan, nogironlik guruhi o'zgargan, lekin pensiya miqdori vaqtida qayta ko'rilmagan bo'lishi mumkin. Yoki boquvchisini yo'qotgan oila a'zolari soni bo'yicha hisob-kitobda xatolik bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki zararli va og'ir mehnat sharoitida ishlagan odam imtiyozli pensiyaga chiqish huquqiga ega bo'lgan. Lekin mehnat sharoiti to'g'risidagi tasdiqlovchi hujjat topshirilmagani sabab oddiy tartibda hisoblangan. 4-guruh pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlagan pensionerlar. Ko'pchilik ishlovchi pensioner men ishlasam, pensiyam baribir o'zgarmaydi deb o'ylaydi. Aslida ayrim tartiblarda ishlangan davrlar to'langan ijtimoiy soliq yoki sug'urta badallari ish stajiga bog'liq qayta hisoblash masalalari paydo bo'lishi mumkin. Buni har kimga bir xil qo'llab bo'lmaydi, lekin tekshirib ko'rishga arziydi. Ayniqsa siz pensiyaga chiqqaningizdan keyin 2-3 yil emas, 7-10 yil ishlagan bo'lsangiz hujjatlaringizni ko'rib chiqish kerak. 5-guruh indeksatsiya bo'yicha raqamni noto'g'ri tushunganlar. Masalan, yangiliklarda pensiyalar ma'lum foizga oshirilgani aytiladi. Pensioner o'ylaydi, mening pensiyam 1.500.000 so'm edi. Agar 10% oshsa, 1.000 qo'shilishi kerak. Lekin amalda ayrim to'lovlar, ustamalar, minimal miqdorlar, kompensatsiyalar, qo'shimcha to'lovlar boshqacha tartibda hisoblanishi mumkin. Natijada pensioner kutgan 1.000 ni emas, 90.000 yoki 1.000 ni ko'radi. Shunda odam meni aldashdi deydi. Men esa ekspert sifatida aytaman, bu yerda aldovmi yoki hisoblash tartibimi, buni aniq bilish uchun pensiya varaqasi va hisob-kitob asosini ko'rish kerak. Shunchaki foizni umumiy summaga ko'paytirish doim ham to'g'ri natija bermaydi. Endi kimlar hozircha xavotir olmasligi mumkin? Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, barcha ish joylaringiz elektron bazada bo'lsa, mehnat daftarchangiz to'liq bo'lsa, arxiv ma'lumotlaringiz kiritilgan bo'lsa, pensiya tayinlash qarorida staj va ish haqi to'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, indeksatsiyadan keyingi miqdor ham rasmiy xabarlarga mos bo'lsa, katta muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin baribir men tekshirtirmang demayman. Chunki ko'p xatolar aynan odam o'zi ishonib yurgan joydan chiqadi. Oddiy hayotiy misol, bir bo'yi 28 yil maktabda ishlagan. Pensiyaga chiqqanda hamma narsa to'g'ri deb o'ylagan. Farzandi pensiya hujjatlarini ko'rsa, 3 yil dekret davri yoki bolani parvarish qilish davri noto'g'ri ko'rsatilganini payqagan. Yana bir misol. Bir ota qishloq xo'jaligi korxonasida mavsumiy emas, doimiy ishchi bo'lgan, lekin hujjatda mavsumiy ish sifatida aks etgan. Bu esa staj hisobiga ta'sir qilgan. 3-misol. Bir ayol korxona nomi o'zgargani sababli 5 yil ish staji boshqa tashkilot deb tan olinmagan. Keyin arxidan korxona nomi o'zgargani, lekin huquqiy vorislik mavjudligi haqida ma'lumotnoma olingan va masala hal bo'lgan. Endi eng ko'p uchraydigan tuzoqlar va noaniq jihatlarni tushuntiraman. Birinchi tuzoq: hamma pensionerga ortiqcha ushlangan pul qaytariladi degan gap. Bu noto'g'ri umumlashtirish. Pul faqat huquqiy asos bo'lsa, xatolik aniqlansa yoki rasmiy qayta hisoblash natijasida farq chiqsa to'lanadi. Agar pensiya avvaldan to'g'ri hisoblangan bo'lsa, faqat indeksatsiya natijasida yangi miqdor belgilanadi. Xolos, o'tgan oylar uchun alohida katta pul chiqmasligi mumkin. Ikkinchi tuzoq: indeksatsiya aldov ekan. Hech kimga foyda yo'q degan gap. Indeksatsiya real o'sish beradi, lekin u narxlar o'sishi fonida odam kutgan darajada sezilmasligi mumkin. Masalan, pensiya 1.20 so'm oshdi, lekin dori-darmon, oziq-ovqat, kommunal to'lovlar ham oshgan. Pensioner amalda yengillik sezmasligi mumkin. Aldov degan hissiyot ko'pincha mana shundan keladi. Rasmiy raqam bor, lekin hayotdagi xarajatlar undan tezroq o'sadi. Men buni tushunaman, lekin huquqiy jihatdan biz raqamlarni alohida, yashash xarajatlarini alohida tahlil qilishimiz kerak. 3-tuzoq: bank kartasiga tushgan summa bilan rasmiy pensiya miqdorini adashtirish. Ba'zan pensioner kartaga kamroq tushganini ko'rib, pensiyam kamayibdi deydi. Lekin sabab boshqacha bo'lishi mumkin. Kredit bo'yicha ushlanma, aliment yoki boshqa ijro hujjati, oldingi ortiqcha to'lovni qaytarish, bank xizmatlari yoki boshqa qarzdorliklar. Shuning uchun faqat SMS xabarga qarab xulosa chiqarmang.
pensiya jamg'armasidan yoki bankdan to'lov tafsilotini oling. 4-tuzoq. Mehnat daftarchasidagi yozuv borligi har doim yetarli deb o'ylash. Mehnat daftarchasi juda muhim. Lekin ayrim holatlarda yozuv noto'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lsa, muhr o'qilmasa, buyruq raqami bo'lmasa, korxona nomi mos kelmasa, qo'shimcha tasdiq so'ralishi mumkin. Ayniqsa 1990-yillar. 2000-yillar boshidagi korxonalar bo'yicha arxiv hujjatlari juda muhim. 5-tuzoq. Mening qo'shnim oldi. Demak, men ham olishim kerak degan fikr. Pensiyada har bir odamning holati alohida. Qo'shningizga 2 million so'm farq puli chiqqan bo'lsa, uning 10 yil staji tushib qolgan bo'lishi mumkin. Sizda esa staj to'liq faqat indeksatsiya bo'lgan bo'lishi mumkin yoki aksincha. Siz qo'shningizdan ko'proq pul olishga haqli bo'lishingiz mumkin. Chunki sizda zararli sharoit, yuqori ish haqi, qo'shimcha staj bor. Shuning uchun solishtirish emas, hujjat tekshirish kerak. 6-nozik jihat muddatlar. Har qanday qayta hisoblashda murojaat sanasi, hujjat topshirilgan sana, xatolik qachon aniqlangani, pensiya qachondan tayinlangani muhim. Ba'zi farqlar hujjat taqdim etilgan kundan boshlab, ba'zilar esa oldingi davr uchun ham hisoblanishi mumkin. Bu masala aniq holatga bog'liq. Shuning uchun menga 5 yil oldingi pulni berishlari shart yoki hech narsa bermaydi deb oldindan hukm chiqarmang. Rasmiy javob talab qiling. 7-jihat, ortiqcha to'langan pensiya masalasi. Bugungi mavzu pul qaytarilishi haqida bo'lsa-da, men sizni ogohlantirishim kerak. Ba'zan tekshiruvda pensionerga kam emas, aksincha ortiqcha to'langan pul aniqlanishi ham mumkin. Masalan, pensioner ishlayotganini vaqtida bildirmagan, nogironlik guruhi o'zgargan, bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasida oila a'zolari bo'yicha ma'lumot yangilanmagan. Bunday vaziyatda jamg'arma ortiqcha to'lovni qaytarishni talab qilishi mumkin. Shu sababli hujjatlarni to'g'ri va halol yuritish juda muhim. 8-jihat, indeksatsiya faqat asosiy pensiyaga tegishlimi yoki qo'shimchalarga hammi? Bu savolga umumiy javob berish qiyin. Chunki har bir to'lov turi bo'yicha tartib alohida bo'lishi mumkin. Masalan, asosiy pensiya income pensiya miqdoriga yetkazish uchun qo'shimcha nogironlik bo'yicha ustama. Ayrim imtiyozlar boshqacha hisoblanadi. Shuning uchun siz falon foiz oshdi degan xabarni eshitganingizda aynan qaysi qism oshganini aniqlang. Endi eng kerakli qismga o'tamiz. Siz nima qilishingiz kerak? Men buni bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pensiya tayinlash hujjatlaringizni yig'ing. Sizda mehnat daftarchasi, pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, pensiya tayinlanganligi haqidagi qaror nusxasi, ish haqi to'g'risidagi arxiv ma'lumotnomalari, harbiy xizmat bo'lgan bo'lsa harbiy bilet, bolalar tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik bo'yicha tamaki yoki tibbiy mehnat ekspertiza hujjatlari. Imtiyozli ish bo'yicha ma'lumotnomalar bo'lishi kerak. Agar hujjatlar farzandlarda, eski papkalarda, sandiqda turgan bo'lsa, hammasini bitta joyga to'plang. Ikkinchi qadam, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga boring. Borayotganda shunchaki pensiyamni oshirib bering demang. Aniq talab bilan boring. Mening pensiyam tayinlanishida hisobga olingan ish staji, ish haqi va indeksatsiya bo'yicha hisob kitobni yozma ravishda tushuntirib berishingizni so'rayman. Agar imkon bo'lsa, murojaatni yozma shaklda qoldiring va kirim raqamini oling. Og'zaki gaplar ko'pincha yo'qolib ketadi. Yozma murojaat esa javob berishni talab qiladi. 3-qadam, pensiya hisob kitob varaqasini so'rang. Unda qancha staj olingan, qaysi yillar ish haqi hisobga olingan, qanday koeffitsiyentlar qo'llangan, qo'shimcha to'lovlar bormi? Indeksatsiyadan oldingi va keyingi miqdor qanday bo'lganini ko'rish kerak. Agar siz raqamlarni tushunmasangiz, farzandingiz, buxgalter tanishingiz yoki huquqshunos bilan birga ko'ring. 4-qadam, mehnat daftarchangizni hisob kitob bilan solishtiring. Masalan, daftarchada 1970-yildan 1995-yilgacha ish bor, lekin pensiya hisobida yo'q. Yoki 1996-yildan 2002-yilgacha korxona nomi o'zgargan. Hisobda faqat 1996-1999 yillar olingan. Har bir bo'shliqni belgilang. Men maslahat beraman, alohida qog'ozga jadval qiling. Bir ustunga ish joyi, ikkinchi ustunga ishlagan yillar, uchinchi ustunga hujjat bormi yoki yo'qmi? 4-ustunga pensiya hisobiga kiritilganmi yoki yo'qmi deb yozing. 5-qadam, arxivga murojaat qiling. Agar korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari davlat arxivida, idoraviy arxivda yoki huquqiy voris tashkilotda bo'lishi mumkin. Arxivga murojaatda ishga kirgan va chiqqan taxminiy sanalar, korxona nomi, lavozim, bo'lim nomini yozing. Agar eski hujjatlarda ism, familiya o'zgarishi.
Nikohdan keyin familiya almashish bo'lsa, nikoh guvohnomasini ham ilova qiling. Ayollar uchun bu juda muhim. Mehnat daftarchasida qiz familiyasi hozirgi hujjatda turmushdan keyingi familiya bo'lsa, bog'lovchi hujjat kerak bo'ladi. 6-qadam, agar xatolik topsangiz, qayta hisoblashni talab qiling. Murojaatda taxminan shunday yozish mumkin: mening pensiyamni tayinlashda quyidagi ish davrlarim hisobga olinmagan deb hisoblayman. Ilovada tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etaman. Pensiyamni qayta hisoblab, farq summasi mavjud bo'lsa, qonunchilikda belgilangan tartibda to'lab berishingizni so'rayman. Bu yerda his-tuyg'u emas, hujjat va aniq talab muhim. 7-qadam, javobni kuting, lekin nazoratsiz qoldirmang. Odatda rasmiy murojaatlarga belgilangan muddatlarda javob berilishi kerak. Agar javob kechiksa, kirim raqami bilan borib, holatini so'rang. Agar rad javobi berilsa, rad etish sababi yozma bo'lishi kerak. Bo'lmaydi degan og'zaki javob bilan uyga qaytmang. Nega bo'lmasligini yozma so'rang. 8-qadam, rad javobidan norozi bo'lsangiz, yuqori tashkilotga yoki sudga murojaat qilish imkoniyatini ko'rib chiqing. Men har doim birinchi navbatda tinch, hujjatli idoraviy tartibda hal qilishni maslahat beraman. Lekin agar sizda kuchli hujjatlar bo'lsa, pensiya bo'limi esa ularni asossiz qabul qilmasa yoki hisobga olmasa, huquqingizni himoya qilishdan qo'rqmang. Bunday holatda malakali yurist yoki pensiya masalalarini biladigan mutaxassis bilan maslahatlashish foydali. 9-qadam, bank tushumlarini tekshiring. Har oy qancha tushganini yozib boring. Indeksatsiya e'lon qilingan oydan oldingi va keyingi tushumlarni solishtiring. Agar far rasmiy o'sishga mutlaqo mos kelmasa, pensiya jamg'armasi va bankdan izoh oling. Ba'zan muammo jamg'armada emas, bank kartasi ushlama yoki ijro hujjatida bo'lishi mumkin. 10-qadam, firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Hozir pensiyangizni oshirib beraman. Pul qaytarib olib beraman. İchkarida tanishim bor. Oldindan pul bering deydiganlar ko'payishi mumkin. Men qat'iy aytaman, rasmiy qayta hisoblash hujjat bilan bo'ladi. Tanish bilish bilan emas. Hech kimga pasportingizni, bank kartangizni, SMS kodini, plastik karta PIN kodini bermang. Agar kimdir pensiya farq pulini chiqarish uchun karta ma'lumotini ayting desa, bu firibgarlik bo'lishi mumkin. Yana bir muhim maslahat. Pensionerlarning farzandlari bu ishda yordam berishi kerak. Ko'p otaxon onaxonlar arxivga bora olmaydi, navbatda tura olmaydi, hujjatni tahlil qila olmaydi. Siz farzand sifatida bir kun vaqt ajratsangiz, ota-onangizning har oygi daromadi oshishi yoki oldingi farq puli qaytishi mumkin. Bu nafaqat pul masalasi, bu ota-onaning haqqini joyiga qo'yish masalasi. Demak, pensiya indeksatsiyasi hamma uchun muhim. Lekin uni noto'g'ri tushunish juda ko'p chalkashlik keltirib chiqaryapti. Hamma pensionerga avtomatik katta pul qaytariladi deb o'ylash xato. Lekin pensiya noto'g'ri hisoblangan, staj yoki ish haqi to'liq kiritilmagan. Imtiyozlar e'tibordan cheta qolgan bo'lsa, qayta hisob-kitob orqali farq pulini olish imkoniyati bo'lishi mumkin. Eng asosiy qoida hujjatsiz, da'vo kuchsiz, yozma murojaatsiz, natija sud bo'ladi. Men sizga tavsiya qilaman. Bugun pensiya hujjatlaringizni tekshiring, stajingizni solishtiring, hisob-kitob varaqasini so'rang. Kerak bo'lsa arxivga murojaat qiling. Agar sizda shubha bo'lsa, baribir foydasi yo'q deb o'tirmang. Ba'zan bitta arxiv ma'lumotnomasi pensionerning butun pensiya miqdorini o'zgartirib yuboradi. Sizning fikringiz menga juda qiziq. Sizda yoki yaqinlaringizda pensiya qayta hisoblanganmi? Farq puli to'langanmi? Indeksatsiyadan keyin pensiya miqdori kutganingizdek oshdimi? Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangizga, qo'shnilaringizga, tanish pensionerlarga yuboring. Chunki inson o'z haqqini bilsa, uni talab qilish imkoniyati ham kuchliroq bo'ladi.